Do'stlar, bemor kelgan Andijon viloyatidan, moyaklarini hajmi yaxshi rivojlanmagan. Normada qayta aytamiz 15 dan 20 gacha bo'lishi kerak, lekin bu bemorda o'ng moyak 9, chap moyak 6.9 7 kubik santimetr. Xo'p, moyaklar yaxshi rivojlanmagan, bundan tashqari gormonlar ham yaxshi emas va bemorda azospermiya urug' foizi 0. Bemorda bu holatga tushishiga asosiy sabab bo'lsa, ikkala moyak ham tepada joylashgan, tug'ilgan. Ya'ni tug'ilganda moyaklar tepada bo'lgan. Kriptarxizm deymiz. 4-5 yoshda tushirilgan. Bittasi 4 yoshda, bittasi 5 yoshda tushirilgan. Shunaqami? Shunaqa. Bittasi 4 yoshda, bittasi 5 yoshda tushirilgan. Undan keyin gormonal preparatlar qilinmagan hech qanaqa. Haligi endokrinologda ko'rin yoki bo'lmasa to'g'ri davolab bunaqa narsalar bo'lmagan. Siz o'zingiz ham bilib turgan narsa bu. Sizda urug' foizi 0 chiqqan. Buni asosiy sababi shu vaqtida operatsiya qilinmagani. Vaqtida operatsiya qilinmagan